Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanadaning Gamilton Port shahrida joylashgan McMaster universiteti olimlaridan biri Salim Yusuf yurak uchun qanday mahsulotlar ko'proq foyda berishi masalasida izlanishlar olib bordi. Bundan ma'lum bo'ldiki, yurak faoliyati yaxshi ketishi xastaliklar xavf solmasligi uchun asosan sut mahsulotlari foydali ekan. Tadqiqotlarda ishtirok etgan 218 ming nafar ko'ngilli ma'lum muddat mevalar, sabzavotlar, yong'oq, mosh, loviya, baliq, go'sht va sut mahsulotlarini iste'mol qildi. Natija kutilganidek kechdi. Ko'ngillilarning barchasi yurak xastaliklaridan deyarli 50% himoyalangan bo'lib chiqdi. Olim aytib o'tdiki, bu mahsulotlar qon tomirlarini doimiy ravishda tozalab, xolesterin saqlanib qolishiga qarshi kurashar ekan. Shuning natijasida yurak xastaliklari ortga chekinar ekan. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimizdagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz, YouTube'dagi Hayron.uz kanaliga ulaning. E'tiboringiz uchun rahmat.